Ramazon oyi faziletlerge boydur. Uning faziletlerden biri oy davomida xufton namozidan keyin tarovih namozi o'qishdir. Muborak Ramazon oyi munosabati bilan Qashqadaryo viloyatida mavjud avtomobil yo'l yoqalarida joylashgan jome masjidlar atrofidagi yo'l va ko'chalarda tarovih namozi o'qilish munosabati bilan masjidlarga keluvchi va ketuvchi fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, tirbandliklarni oldini olish va favqulodda holatlarga yo'l qo'ymaslik maqsadida 2022-yilning 1-aprel kunidan 2022-yilning 1-may kuniga qadar ma'lum vaqt oralig'ida, ya'ni kech soat 19:00 dan 24:00 gacha transport vositalarining harakati vaqtincha cheklanadi. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilaridan yo'l harakati qoidalariga shuningdek tartibga soluvchining ishoralariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Maqsadimiz harakat xavfsizligini ta'minlash ekan, bunga barcha birdek mas'ulligini unutmasligi kerak. Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi. Sami'allohu liman hamida. الله أكبر